15-may kuni Moskvadagi Akademik Saxrov nomidagi markaz ko'rgazma zalida o'zbek spektakli premyerasi bo'lib o'tdi. Asl toshkentlik rejissyor Ilhom teatrining sobiq aktyori Talg'at Batalovning bu sahna asari Toshkentni tark etib Moskvada yangi hayotni boshlayotgan odam hayotidagi evrilishlarga bag'ishlandi. Agar sen milliy ozchilik vakili bo'la turib bu mamlakatga kelib qolsang, neutral chiziqda, na u yerda, na bu yerda qolasan. Sen kelgan joyingda allaqachon o'zingniki emassan, lekin yashayotgan joyingga ham moslasha olmaysan. Sen tanhosan, lekin yangi joyda o'zingni yangidan yaratishing mumkin. Deyiladi o'zbek postanovkasi afishasida. O'zbek bu o'z yurti Toshkentni tark etib Moskvaga kelib yangidan hayot boshlagan shaxs monologi. Yozef Boys teatri asoschisi Georg Zino rahbarligida yaratilgan bu namoyishda Talat Batalov o'zining boshidan kechirganlarini tasvirlab beradi. Потому что там все украинцы, белорусы, даже корейцы считаются русскими, потому что говорят на русском. Когда я сюда приехал, все стали говорить узбек. Почему? Потому что, ну, из Узбекистана, значит, узбек. Когда начинаешь говорить, что у ерде мен ва менге ошаганлар рус, бу ерде эсе мен оддий узбекман, чунки Узбекистандан келганман. Мана бу кутуларда менин шахсий хужжатларым йигилган. Diye o'zining Chilonzorda berilgan haqiqiy pasporti, harbiy hujjati, sanoqsiz ma'lumotnomalar va ko'chirmalarni muxlislarga tarqatadi Talg'at Batalov. Muxlislar bilan bevosita muloqotga kirishgan Talg'at Toshkentdagi propiska masalasiga to'xtaladi. Men osongina 2 hafta ichida propiska qaydidan chiqdim, lekin qaydga turish propiskasiya Toshkentda невозможно практически вообще. Редко-редко Ислам Дуганич Каримов по огромным каким-то великим праздникам открывает прописку там, на День независимости на Мустакилик и там, на Навруз, на Узбекский Новый год. И тогда люди, которые уже там 10 лет живут в Ташкенте, имеют собственность. Ташкентте пропискага туришнинг мутлақо илоҷи йўқ. Ахён-ахёнда Ислам Абдуғаниевич катта тантаналарда пропискани очади. Мустақиллик кунига ёки Наврузга. Nihoyat 10 yillab Toshkentda yashayotgan mashina kvartirali odamlar qaydga turishi mumkin degan mishmishlar paydo bo'ladi. Eshitdingmi? Propiskani ochishibdi. Televideniye bu haqda miq etmaydi. O'zbekiston televideniyasi orqali ertalabdan kechgacha musiqa, tabiat manzaralari yoki Karimovning kombaynerlar bilan uchrashuvi ko'rsatiladi, dedi Talg'at. Qizig'i O'zbekistonda qog'ozbozlikdan qutulganidan xursand bo'lgan bosh qahramon Rossiyada ham aynan shu vaziyatga duch keladi. Teatr sahnasiga ko'chgan migratsiya masalasi spektaklda nafaqat ijtimoiy, balki ruhiy muammoga ham aylanib qoladi. O'zbek tomoshasiga kelgan muxlislar doira ichida joylashtirilgan. Xonaning turli qismlarida esa aktyorning hayotiga bevosita yoki bilvosita aloqador shaxslar monologlari yangraydi. Spektaklda o'zbekistonlik shaurma sotuvchisi Hamid, tojik mehnat muhojirlar lideri Karomat Sharipov, o'zbek huquq faoli Bahrom Hamroyev Prezident Vladimir Putin Talatning onasi va otasi nomidan matn o'qiladi. Spektakl muallifi O'zbekistonlik dissident Bahrom Hamroyev bilan Moskvadagi sanoqsiz o'zbek choyxonalaridan birida bo'lgan uchrashuvini shunday eslaydi. Я вот туда мы приехали, разговаривали с Бахромом про ситуацию с узбекскими мигрантами в Москве. Ты знаешь, узбекское общество это опасно очень. И эта опасность будет Biz u yerda uchrashdik va Moskvadagi o'zbek muhojirlar to'g'risida suhbatlashdik. Bilasanmi, o'zbek jamiyat hozirda xavfli jamiyat. Bu xavf kuchayib bormoqda. Jamiyat a'zolari shu darajada ezib tashlanganki, biror yomon narsa bo'layotganini ko'rsa ham o'zbek jim o'tiraveradi. O'zbeklar fuqarolik jamiyatiga mutlaqo tayyor emas, deb eslaydi Bahrom Hamroyev bilan uchrashuvini rejissyor. Hamroyev, migrantlar nafaqat o'z yurtida huquqsiz, ular bu yerda, Rossiyada ham eng huquqsiz qatlam, dedi. Rossiyada hatto qonuniy yashab yurgan o'zbeklar ham istagan politsiyachiga pora berishga tayyor. Ularni o'zbek rejimi shu tariqa tarbiyaladi. Deslaydi Hamroyevning so'zlarini migrant rolini o'ynayotgan Talg'at Batalov. Ozodlik bilan suhbatda rejissyor va ssenariy muallifi Talg'at Batalov o'zbekni sahnalashtirishda biror qiyinchilik tug'ilmagan. Zero bu obraz o'z hayotining bir qismi ekanini gapiradi. Я с самого начала знал, что буду заниматься темой мигрантов из Центральной Азии в России. А потом мне стало понятно, что я могу быть как бы в роли проводника, потому что я там был русский, как бы, а здесь говорили узбек, потому что из Узбекистана. Men ijodimning boshida Rossiyadagi markaziy osiyolik migrantlar masalasi bilan shug'ullanishimni bilardim. Keyinroq men o'zim birdaniga bu ikki jamiyat vakili ekanimni angladim. O'zbekistonda men rus, Rossiyada men o'zbek. Har bir shaxsiy hujjatim o'zining qiziqarli tarixiga ega. Men shu ma'lumotnomalar, guvohnomalar yordamida o'zga yurtda yashayotgan odamning ichki dunyosini tasvirlab berishga urindim, dedi Talat.
Rejissörning so'zlariga ko'ra, hujjatli teatr haqiqatga eng yaqin, borliqni qanday bo'lsa, shunday tasvirlay oladigan yagona ijod turi. Я приглашаю всех в театр на спектакль и всем говорю: "Хуш келипсиз". O'zbek esa haqiqat asosida yaratilgan eksperiment. Men hamma muxlislarni teatrga taklif qilaman va ularga xush kelibsiz deyman, dedi Talat Batalov. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi, Moskva.